O'zbekistonga FIFAdan xunuk xabar. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yaqin daqiqalar ichida siz bilan Ekstra Sport kanali. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz tufayli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Bugungi dasturimiz homiysi sizlarga katta bonuslarni taklif qilmoqda. Jahon chempionatida mo'maygina daromad olishni istasangiz, hoziroq kommentariyadagi havola orqali ro'yxatdan o'ting va promokodiga VK26 ni so'zini kiritib, 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiriting. O'z tarixida ilk bor jahon chempionatida ishtirok etgan O'zbekiston milliy terma jamoasi K guruhida qatorasiga 3 ta mag'lubiyatga uchragani va musobaqada muvaffaqiyatsiz ishtirokdan so'ng FIFAning onlayn reyting tizimida bir yo'la 10 pog'onaga pasaydi. Guruh bosqichi yakunlariga ko'ra, Fabio Cannavaro shogirdlari jahon reytingida 50-o'rindan 60-pog'onaga tushib ketdi. 3 o'yinda ham mag'lubiyatga uchragan o'zbekistonliklar jami 4920 reyting ochkosini yo'qotdi va hozirda 1409 ballga ega. Jahon chempionatida O'zbekiston milliy terma jamoasi K guruhida Kolumbiya, Portugaliya va Kongo Demokratik Respublikasi jamoalariga imkoniyatni boy berdi. Natijada o'z tarixida ilk mundialni biror ochko to'plamasdan to'plar nisbati 2-11 holda yakunladi. Shu bilan birga 2026-yilgi jahon chempionati O'zbekiston uchun tarixiy musobaqa bo'lib qoldi. Terma jamoa jahon chempionatida ishtirok etgan Markaziy Osiyodan ilk jamoaga aylandi. Himoya va hujum o'rtasida o'ynaydigan Abbosbek Fayzullayev Kolumbiya darvozasiga gol urgan holda mamlakat tarixidagi birinchi jahon chempionati golini muallifi sifatida qayd etildi. Jamoa sardori va yetakchisi Eldor Shomurodov esa Kongo Demokratik Respublikasi terma jamoasiga qarshi uchrashuvda gol kiritdi. Shuningdek, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi final bosqichida ishtirok etgani uchun FIFAdan $12,5 million miqdorida moliyaviy mukofot olishni kafolatladi. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Bu o'yinlarga Fabio Cannavaro aybi bormi? Fabio Cannavaro Osiyo Kubogida ham O'zbekiston terma jamoasini boshqarish kerakmi? Albatta fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosib ketishni unutmang. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.